Semizlik nima sababdan kelib chiqayotganini qanaqa qilib aniqlayman deysizmi? Ana ismim Barno Suleymanova, 9 yillik tajribaga ega oliy ma'lumotli shifokor diyetologman. Hozirgi kungacha 32 mingdan ortiq insonlarga 5 kilogrammdan 70 kilogrammgacha ozishligiga sababchi bo'lib kelyapman. Agar sizda ham ortiqcha vazn va semizlikdan kelib chiqadigan muammolar bor bo'ladigan bo'lsa, aynan sizni yaqinda boshlanadigan 3 kunlik "Oson ozib, qayta semirmaslik sirlari" deb nomlangan bepul onlayn master klassimga taklif qilaman. Master klassda siz gormonlaringizni to'g'irlash orqali chiroyli qomatga erishishni, mazali, to'yimli, yog'liqqina ovqatlanib turib, qorindagi yog'lardan 10 baravarga tez qutulishni, eng asosiysi doimiy holsizlik, dangasalikni yengib, quvvatda va energiyaga to'la bo'lib yurishni hamma sirlarini bilib olasiz. Eslatib o'taman, master klass mutlaqo bepul, faqatgina vaqt chegaralangan. Shu sababdan hoziroq pastdagi tugmani bosib, ro'yxatdan o'ting.